Uxlanglar. Hali ovqat qilishinglar kerak. Voy, mani belim og'rib ketdi, oyijon. Voy. Charchab qoldim man. Sizni ishingiz tugamas ekanda, a? Naryoqda onam kelishlari kerak. Voy, mayli qizim, siz kirib dam ola qoling, issiq uyga kirib, oyingizga telefon qilib yuboring. Mandan salom ayting. Boring bolam. Xo'p, oyijon. Voy, aylanib keting. Hoy kelin, nima qilyapsiz? Bir soatdan beri imirsilaysiz. Mana shu yerdan aylanib o'rgilib chiqmaysiz. Boshqa ishlaringiz ham turibdi ancha. A kelin degan kiyikdek chaqqon bo'lmaydimi? Oyog'ingiz tagida o't chaqnab tursin. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Onangiz ish qilishni o'rgatganmi o'zi yo'qmi? O'rgildim. Mana buni qarang. Bu nima bu? Mana bu nima bu? Mana bu changga qarang. Bir ish qilishni ham bilmaysiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolam, kel. Qalaysiz, sog'ligingiz yaxshi? Yaxshiman. Komila? O'zi kechasi bilan isitmang chiqib mazang bo'lmagan bo'lsa. Yana shunday yomg'irda qilayotgan ishingni qara. Qani, tur. Uyga kirib bir issiqroq kiyinchi, tur.